Qandoq yashashlikni o'rgatma menga. Bilsang, sendan oldin men tug'ilganman. Qo'lingga ushlagan o'shal kitobni yaxshilab o'qib chiq. O'zim yozganman. Hayotni neligin tushuntirmagin. Achchiq sharobidan toza tortganman. Hayot maktabiga o'qishga kirsang, o'sha maktabga men rahbar bo'lganman. Ko'chani neligin uqtirma menga. Ko'chani ko'chadan farqlab olganman. Sen kirgan ko'chaga asli ukajon men ancha oldin kirib bo'lganman. Gapning shu qisqasi, o'zingga qara. Qoqinib tushmagil, ko'zingga qara. Qayerga borishni yaxshilab o'yla, manzildan adashma. Yo'lingga qara. Qandoq yashashlikni o'rgatma menga. Bilsang, sendan oldin men tug'ilganman. Qo'lingga ushlagan o'sha kitobni yaxshilab o'qib chiq. Yaxshilab o'qib chiq. O'zim yozganman.